So'nggi yillardan beri Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyati xalqaroda kun tartibga kelgandan keyin Xitoy rejimi yolg'on maydon, yolg'on guvohchilarni tayyorlash qatorliq vositalar bilan jinoyatlarni yoshirishga urinib kelgan edi. Bu qitim Xitoy doiralari Birlashgan Davlatlar Tashkiloti amaldorlarining ko'zini bo'yash uchun Sharq Turkiston xalqini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy amaldori Michelle Bacheletga maktub yo'llashga majburlagan. Xitoy tashviqot organi Yer shari vaqt gazetining 26-iyuldagi xabarda bildirishicha, Sharq Turkistondagi Xitoy doiralari atalmish o'z kechirmishlari va Xinjiangning amaliy ahvolini tonishtirish nomida har qaysi qatlamlardan bir turkum xalqni tanlab, el-xat orqali Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy amaldori Michelle Bacheletga yolg'on guvohchilar bilan to'lgan maktub avatishga majburlagan. Xitoy doiralari Sharq Turkistondagi assimilyatsiya siyosatini texnik kuchaytirib ijro qilish uchun atalmish Junxo millatlari o'rtaq gavdasi eng tarbiyasini har qaysi maktablarning o'qitish programmasiga kirgizishni belgiladi. Xitoy Ma'rif gazetining 25-iyuldagi xabarda bildirishicha, atalmish Uyg'ur Avtonom rayonlik partkom va Uyg'ur Avtonom rayonlik hukumat bir necha kun burun yana atalmish Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayonlik yoshlar taraqqiyot planini besib tarqatgan. Xabarda aytilishicha, Xitoyning mazkur planini besib tarqatishdagi maqsadlardan biri Sharq Turkistondagi yosh o'smirlarga Xitoy rejimi ta'kidlanayotgan Xitoycha alohidlikka ega sotsialistik engini singdirish ekan. Amerika va Xitoy ikki davlat rahbarlarining 2 soat 17 minut davomlashgan telefon suhbatida Tayvan masalasidagi jiddiylik qiziq nuqtaga aylandi. Egilinishcha, Xitoy prezidenti Xi Jinping Amerika prezidenti Baydenga Tayvanda o't bilan o'ynashganning o'zini kuydirish ekanligini aytgan. Bayden bo'lsa Amerikaning Tayvan siyosatida o'zgarish bo'ladiganligini ta'kidlagan. Xabar qilinishicha, Xitoy, Qirg'iziston va O'zbekistonni tutashtirilgan tunji xalqaro yuk poyezdi mulozimati tunugun yo'lga qo'yilgan. 204 tonna raxt va paxta yeb qachilangan yuk poyezdi Sharq Turkistonning markazi Urumchidagi xalqaro quruqlik portidan yo'lga chiqqan. Poyezdagi mallarning Qashqar poyezd stansiyasiga yetkazilgandan keyin Erkashtam chegara eg'izidan chiqib, oxirida O'zbekistonning Toshkent shahriga yetib kelishi mo'ljallanmoqda ekan. Neft va tabiiy gaz gazetining xabariga qaraganda, Turkmanistonning Bari o'lkasining janubida qurilishi tamomlangan Sharafli nomli tabiiy gaz quduqidan tunji tabiiy gaz chiqarilgan. Quduqdan elingan tabiiy gazning tarkibida gungit, hidrogen yo'qligi va pokiz ekanligi o'tirg'i qo'yilgan. Quduqdan kunda 695 ming kub metr tabiiy gaz chiqariladi ekan. Buningdan 8 yil burun, ya'ni 2014-yili 7-oyning 28-kuni Xitoy qurolli kuchlari Yarkan noyisining Ilishqo va Xongdi yezlarida zamonaviy qurollar bilan qirg'inchilik qilib borgan. Bu amaliyotda Xitoyning bir qitimliq zo'r ko'lamli qatlamini berdi. Bugungi turma lagerlarda ilib berilayotgan irqiy qirg'inchilikning qabohatli shapsi edi. Xitoy hukumatı bu qitimliq qirg'inchilik haqida ko'z bo'yamchilik qilib kelayotgan bo'lib, amaliyotda o'ldirilganlar oz deganda 5000 yoki undan ko'p bo'lib, bu qirg'inchilikda aman qolgan bo'lsa-mu, buningga shohid bo'lgan kishilarning hammasi tutqun qilinib turmalarda o'ldirilgan yoki uzun yillik qamoqqa hukm qilingan.